Amerikaning NASA kompaniyasi olimlari quyoshdan kelayotgan qandaydir tovushni sezishdi va uni 40 kun davomida eshitib, bu ovozlarni yozib olishdi. Bu ovozlarni uzoq tahlil qilib, uni tezlashtirib eshitib ko'rsa, bu ovozlar arab tilida javob berasizlar, javob berasizlar degan ma'noni anglatar ekan. Kimdir bundan vahimaga tushmoqda, kimdir esa bunga ishonmay bo'layotgan ishlarga shunchaki kulib qaramoqda. Hozir o'sha videoni sizlarga namoyish etaman. Videoni ko'rib o'zingizni, fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. NASA's Solar Dynamics Observatory listens to the sun. The sound it picks up is too deep for humans to hear. But if you speed up 40 days recording into a few seconds, this is what you get. Mana videoni ham ko'rdingiz, bunga ishonish yoki ishonmaslik o'zingizdan. Bugungi video qisqa bo'lsa ham sizlarga yoqdi degan umiddaman. Agarda video yoqqan bo'lsa, videoga like va kanalga a'zo bo'lishni unutmang.